Bugünge kadar yaşlar geleceğimiz davlat dasturu ve aynan mana şu dastur vasitası da kurulgen yaşlar mehnat guzarları mavzusuge ko'p va xo'p to'xtaldik. Aynan oldingi ko'rsatuvlarimizda biz ko'tarib chiqqan mavzularga bugun qonuniy baho berilayotgani va ko'plab aybdorlar o'z jazosini olib, hattoki ba'zi mutasaddilarning patagiga qurt ham tushib ulgurgani bizni quvontiradi o'z o'rnida. Lekin buni qarangki, yuqoridagi holatlardan barcha ham tegishli xulosa chiqarmagan ko'rinadi. Yuqoridagi holatlar hali hammasi emas ekan. Yana yoshlar aldangan, yana yoshlar manfaatiga putur yetkazilgan. Bu safar qayerdaysizmi? U qadar uzoq emas. O'rta Chirchiq tumani. Biz yoshlarning esa aynan mana shu ishlarga bosh-qosh bo'lganlarga aytar bir so'zimiz bor. Bizni aldamang. Bugun O'rta Chirchiqda yoshlar soni 25757 tani tashkil qilib, ularning qariyb 619 nafari ishsizlardir. 2018-yilda tasdiqlangan yoshlar kelajagimiz davlat dasturi ham aynan shu ko'rsatkichni kamaytirishga mo'ljallangan edi aslida. Ammo bugungi o'rganishlar shuni ko'rsatmoqdaki, dastur yoshlarni ish bilan ta'minlashga emas, balki nomard mutasaddilar va bir guruh qalloq tadbirkorlarning cho'ntaklari qappayishiga xizmat qilmoqda xolos. Shu joyiga e'tibor bering. O'rta Chirchiq tumanida dastur asosida 6 tadbirkorga 0 qiymat evaziga aniqrog'i tep-tekinga turli miqdorlarda yer maydonlari ajratilgan. Tadbirkorlar avvaliga qop-qop va'dalar berib maydonlarni egallashgan u endi g'alvir suvdan ko'tarilgan vaqtda hatto o'zlari ham ishonmaydigan bahonalar keltirib katta konlar nomini sotishu alla kimlardan panoh istab sim qoqish bilan ovoralar. Attay. Nahot o'sha yerlar taqsimlanayotgan, falonchi akaxonlar ishga tushgan paytlarida shu ishga bosh-qosh bo'lganlar yoshlar kelajagini shu muttahamlarga ishongan bo'lishsa. Xo'sh, buni bugun nima deb atash mumkin? Loqaytlikmi, beparvolikmi? O'ylashimcha, buning birgina nomi bor. U ham bo'lsa xiyonat. Yoshlarga qilingan, kelajakka qilingan xiyonatdir. Chang tepadagi changi chiqqan yoshlar musara. 2019-yilning mart oyi. O'rta Chirchiq tumani avvalgi hokimi Olim Nurmatov imzosi bilan tumanning Chang tepa mahallasi hududida joylashgan Mirxalil ota faxriylar memorial bog'i hududidan fuqaro D.A.ga davlat sherikligi asosida kichik futbol o'yingohi, maishiy xizmat ko'rsatish va avtoservis xizmatlari, yoshlarga to'garaklar tashkil etishga tegishli bino inshootlarini qurish va foydalanishga topshirish uchun 25 sotuq yer maydoni ajratiladi. Juda qiziq fakt. 2000-yillarda tumanda hokimlik qilgan Maksim Tillabayev Teshabayevich va mahalliy nuroniylardan bo'lgan Mirxalil ota boshchiligida aynan shu joyda Navoiy hamda Changtepa mahallasi hududidan Ulug' Vatan urushida qatnashib, martlarcha halok bo'lgan jangchilar nomlari bitilgan ramziy qabr o'rnatiladi. Atrof ko'kalamzorlashtirib, memorial bog' barpo etiladi. Hokimlar o'zgarishi bilan ular qilgan xayrli ishlar ham unutiladi-yu, bog' hududi talon-taroj etiladi. 2019-yilda esa ramziy qabr o'rnatilgan joy yoshlar mehnat guzari bahonasi bilan tadbirkorga tortiq etib yuboriladi-yu, u yerdagi ishlarga hamma ko'z yumadi. Axir, buni nima deb tushunish mumkin? O'tganlar yodiga hurmatsizlikmi? Yoki yoshlarning ustidan kulishmi? Xulosa o'zingizdan. Endi qarorda nomi uzundan-uzun qilib keltirilgan mehnat guzaridan eshiting. Va'daga muvofiq kichik stadion qurilgan. Biroq bu yerning futbol maydoni ekanligini ikki g'arib darvoza-yu qo'porilgan panjaralardangina arang angrab olish mumkin. Sermaysa maydon o'rnini esa chaqirtikanaklar bosib ketgan. Bugun bu yerdan na maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalarini, na avtoservis xizmatini va na yoshlar to'garaklarini topa olasiz. Shunchaki mislsiz bahonalar, qop-qop va'dalargagina duch kelasiz. Memorial obida o'rni o'zgartirilib, asl yodgorlik atrofi ayanchli holatga kelib qolgan. Bu yodgorlikni barpo etgan marhum Mirxalil ota va unga nomlari bitilgan qahramonlar arvohi ham chirqillayotgani tayin. Holatni o'rganarkanmiz tadbirkor akamiz alla qanday tankalarni ham ishga solishga urindi. Kimlargadir sim qoqdi ham.
biroq bari befoyda, besamar ekanligini angladi chog'i, axiri o'z xatolarini tan olib bir oy muddat so'radi. Yoshlar masalalari bilan shug'ullanadigan mutasaddilar ham yoshlar kundaliklari kelib, kamchiliklarimizni aytishdi. Xudo xolasa mana shuni bir oy mobaynida hamma yoshlari kamchiliklarimizni qilib, yoshlar ish bilan ta'minlab qo'yamiz. Biz ham shu zahoti mahalla yoshlar yetakchisini ishga soldik-u, ishsiz yoshlarni biriktirdik. Endi nazoratni bevosita mahalla yoshlari yetakchisi olib boradi. Biz ham belgilangan muddatda albatta kamera obyektivlarimiz bilan yetib boramiz. Tekin xo'rlarga yem bo'lgan dastur. Xalqda nomi ulug', suprasi quruq degan ibora bor. Buni qarangki, bu ibora aynan tumanning Mustaqillik mahallasida qad rostlagan peshtoqlariga uyalmay, netmay, jimjimador harflar bilan yoshlar mehnat guzari deb yozib qo'yilgan, aslida esa oddiygina savdo majmuasidan mutlaq farqi yo'q shu joyga aytilgandek. Bu joyning egallanishi ham uzun bir qiziqarli hikoya. Avvaliga Surxondaryolik bir boy akamiz tekin yer payida bo'lib, shu mahallada yashovchi fuqaro nomiga tanish akaxonlar orqali bog'dorchilik bahonasi bilan 25 sotiq yer maydoni rasmiylashtirishga erishadi. Ammo qonunchilikka ko'ra bu turdagi yerlarda hech qanday qurilish ishlarini amalga oshirib bo'lmasligi ularga pand beradi. Kutilmaganda 2018-yilda davlat rahbari tomonidan ishsiz yoshlar uchun mo'ljallangan Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi bu shovvozlarga qo'l keladi, qoladi. Avvaliga bog'dorchilikka rasmiylashtirilgan yer yoshlar mehnat guzari sifatida o'zgartiriladi. Qarabsizki, barchasi xamirdan qil sug'urgandek. Hamma xursand. Shu yilning o'zidayoq qurilish ishlari ham boshlab yuboriladi. Barcha ishlarga Surxondaryolik boy aka xomiy. Qahramonlarimiz davlat dasturining o'ziga tegishli imtiyozlar bandidan mohirona foydalanishadi-yu, majburiyatlariga esa ko'z yumib qo'ya qolishadi. Ular haqida bosh ham qotirishmaydi. Yerning asl egasi esa shu paytda o'yindan chiqadi. Uning nomi faqatgina rasmiy hujjatlardagina qoladi xolos. Hozir lekin siz ishlatmayapsiz mehnat guzarini, to'g'rimi? Mehnat guzarini hozir ishlatyapmiz, pastlanaqa ishlatyapmiz. Qanaqa shartlari bo'lgan? Sizga arenda to'laydimi yoki qanaqa shartda bor? Sizga qanaqa manfaat? Menga hech qanaqa manfaat yo'q bunda. Daromad keladimi sizga? Menga daromad kelmaydi. Sizga daromad kelmaydi. Lekin umumiy mehnat guzari sizni nomingizda-ku. Sizni nomingizga chiqishi uchun qanchadir sizga mablag' berilganmi? Mana shu mehnat guzari sizni nomingizga chiqishi uchun? Yo'q. Bu aka taklif qilganmi? Sani nomingga shunaqa olaylik, mana shunaqa biznes qilaylik. Narsa bo'lmagani, endi o'rtada bir joy nima qilingandan keyin o'rtada gaplashib nima qilganmiz, o'rtada birga gaplashib. Boy aka va yerning asl egasi o'rtasida qanday kelishuv bo'lganini, yer qanchaga pullanganini esa faqatgina ularning o'zlarigina bilishadi. Bugun guzarning birinchi qavatida 10 ga yaqin savdo shoxobchalari ishlamoqda. Ularning deyarli hech biri yoshlar nomiga rasmiylashtirilmagan. Vaholanki, davlat dasturining 3-chi qism V bandiga muvofiq ushbu kompleksda yaratilgan ish o'rinlarining 70%iga band bo'lmagan yoshlar jalb qilinishi lozim edi. Boy akamizdan mana shu talablarni so'raganimizda esa dastur bilan yaxshi tanish emasligini bahona qilmoqda. Umuman olganda, u haq. Tadbirkor dasturdan mutlaqo bexabar. U shunchaki tekin yerga ko'z olaytirgan xolos. Otdan tushsa ham egardan tushmagan boy akamiz katta-katta amaldorlar nomini sotish bilan ovora. Oxirgisi borib ham shu Salom ismatchi ham kelib, jo'ra kelib ketgan xabari nima qilib qolmasin. Yerda qo'yamiz degan. Prokuror qo'yamiz deganda, viloyat prokurori kelib turib, vaziyat o'g'lab ketdi. Salom ismatchi deganimiz. Yomon muzoq podani bulg'aydi deganlaridek, ba'zi tekinxo'r tadbirkorlar atrofdagilarga davlatning puli ishonchini bemalol o'zlashtirish mumkin degan xulosani shakllantirib qo'ymoqda.
va bugun bu kabi hollar odatiy holga ham aylanib ulgurdi. Har ne bo'lganda ham biz yoshlarning ularga aytar so'zimiz bir. Yoshlarni aldamang. Bizni